Pomadalarni обзор i, narxi oxirida, dizaynni yorib qo'yishibdi. Surib ko'ramiz. Nomer 1. Shunaqa нежный ekan rangi. Nomer 2. Rangi ham chiroyli ekan. Asal ekan rangi. Bular qotmas ekan, rangi ham o'chib ketavermas ekan, блеск. Labinglarni quritmaydi. Такой зеркальный, chiroyli bo'lib turadi. Nomer 3. Такой приятный, jozibador ayollarga. Nomer 4. Kunlari surib yurishga mana shunaqa bosiq rang xohlashadi-yu. 5. Asal ekan rangi. Nomer 6. Hollywood pomadada shu rang moda bo'lgan. Nomer 7. Chiroyli rang ekan. 8 nomer qoldi. Hamma surgan pomadam qimmat bo'lsa kerak deb o'ylayapsizlar. Yo'q, bu yengil ekan. Narxlari ham sizlarga скидка narxda 25 mingdan.